Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Jizzax Zomin sanatoriyasida biz. Eshikda zakonni bir asarlar bor ekan. Chiroqni donishtirib o'tamiz yana. Do'stimiz donishtirib o'tadi asarlarni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog' yaxshimi? Allohga shukr. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Asarlaringiz donishtirib. Zomin asarlari. Zomin asarlari 10 xil donish asar bo'ladi. Har kimlar bor ekan, asarlar. Guliga qarab. Bu nima qanaqa? Bahorda may oyidan boshlab sentyabrgacha asal olinadi. Bizda o'zimiz tog' asallari iyunning oxiridan avgust boshigacha asal olinadi. Gorni asal, tog' asallari bu. Nima bu? Nimani asal? 3 xil asal bor. Tog' rayxonining asali, bu rastorovcha bor. Kesiv tochni bor. Bular kilosi 120 mingdan. Bular yuqori tog' asallar hisoblanadi. Maysikilar u rayonning svetochni asallar, bular narxi arzonroq bo'ladi. Vasilyuk botakoz degan gulda asali, mana buni qora asal bo'ladi. Eşin dışarıda kozge yürekke yakışa sırak sohbana bunu şifaz yüreği zor asalı bunu yegan adamlar yüreği yakışa bilerdi. Bana bu maiz keserler. Bana bundan. Ha bundan mı? Ha. Akırda tüyom yürek durup durun akırda. İmmunitet aşırı yakışa sırak sohbana. Bu mu? Ha. Bana bu okkureyi degen gülde asalı. Ok asalı böyle de nafas yolları ge, hatinler ge yakışa sırak. Allergiyasi bor odam yesa shir saqim degan asal, oqquray asal juda ajoyib asal. Nimada bu nimaniki bu? Oqquray degan gul bor. Ha, gulniki bu. Ha, adirlikda tog' yambarida o'sadigan gul, oqquray degan gul asal. Kuzda asali bor, kuzgi yantoqniki baliq ko'z bilan birga yantoqniki bor. Ko'p yil oshgan 8 qismi asal. Mana nima ekan bu? Bu asal bilan quruq mevalar. Tabiiy immunitet. Qovoq urug'i. Qovoq urug'i ham bor. Funduk. Bu nima ekan? Funduk. Indiyski yong'oq, kishu. Mais. Immunitet oshirishga zo'r narsa. Va xuddi shuni maydalangani bor. Ha, bumi? Mana o'sha yonidagi ishonsa. Bu nima? Qora qora sedana. Bu asal bilan qora sedana. Achiq qora sedana asalga aralashtiriladi. U Qur'onda shifo qilingan asal ham qora sedana ham juda foydali. Immunitet oshirishga, shamollashtirishga yaxshi narsa hisoblanadi. Asal ham qora sedana ham. Bir qoshiqdan yeyilsa, o'zi asal qora sedanani ko'pchilik yeb yuradi. Mana shunaqa sovuq havolarda juda foydasi baland narsa bu narsa. Yegan odam ta'mini, foydasini zo'r sezadi. Dastavka bormi sizlarda? Dastavka bor. Lubov joyga. Lubov joyga. Lubov joyga. Keyin pilsa. Bu nima bu? Svetochniy pilsa gulchanga. Kam qonlikka, immunitet pastlikka narsa. Buni ham asalarni oyoqcha sig'ib beradigan narsasi, bu ham juda ham bir zo'r narsa, gulchang deyiladi. Svetochniy pilsa internetga ham svetochniy pchelonni pilsa desa, juda ko'p ma'lumot kelib chiqadi. Yo'q-da. Qon kamlikka, immunitet pastlikka, jigarga, sahari bor, davleniyasi bor, infarkt, insulti bor odam yesa, qo'zg'almaydi, o'sha narsani yo'q qiladi, chunki qonni tozalaydi-da. 200 gramlik, 300 gramlik uni o'zi bilgan odam svetochniy pilsani ham, propolisi bor, propolisini ham, asal qora sedani ham, asal qora sedan maydalangani, quruq mevalarni uni maydalanmaganini qilsagan bo'ladi. Va 10 xil oshiq zomin haqiqiy asali va ina. Tabiiy agar kimda-kim kimda-kim bunga shubha qilsa, buni qilib bo'lmaydi. Buni qilib bo'lmaydi, chunki arini pechatdi, bu uje 100% arini o'zidan chiqargan narsa. Bular shunaqa o'xshaydi, tabiiy. Bu maydalar kesib qo'yganmiz, yarim kilo, 200 gram, 100 gram. Kerak bo'lsa olib ketaveradilar bemalol. Albatta, kerak bo'lsa dastavka ham qilib beraveramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91188 8878. Zomin asali. Adashmanglar asalga. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dastavka bog'liq bo'lsa joyiga. Albatta.